Man o'lsam ehson qilasanmi? Ha, ona, qilaman. Qo'y so'yasanmi? Ha, albatta. Odamlarga osh berasanmi? Ha, beraman. To'kin dasturxon solasanmi? Ha, solaman, ona. Dasturxonda nimalar bo'ladi, o'g'lim? Hamma nozu ne'matlar bo'ladi, ona, dasturxonda. O'g'lim, oshi go'shti bo'ladimi? Ha, bo'ladi, ona. Menga ham berasanmi? Tushunmadim, ona. Menga ham berasanmi? Qanoq qilib, ona? Nima deganingiz bu? Rostdan menga ehson qilmoqchi bo'lsang, ulushimni kutma, bolam.